Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan yana jonli efirdamiz, yana marafonimizda davom etamiz. Xo'p, azizlarim, kecha biz siz bilan DTM 2018-yilgi test variantlarini ko'rib chiqdik. Menimcha ko'pchilikka ma'qul bo'ldi, yaxshi ishlay oldingiz. Bugun esa sizlar bilan DTM 2017-yil testlarini ko'ramiz. Men guruhga tashlaganman. Guruhda ishlab chiqdingiz deb o'ylayman. Ko'pchilik bizga javoblar jo'natishgan. Hozir tahlil qilyapmiz. Mana bugun ham omadli bonuslarni qo'lga kiritasiz. Xo'p, azizlarim, ertaga ham bizada marafon davom etadi. Endi siz bilan har xil mana shunga o'xshagan ajoyib marafonlar tashkil etib turamiz. Siz ko'p narsalarni bilib olasiz. Keyingi marafonimiz aynan DTM testlaridan 2020-yil tushishi mumkin bo'lgan testlar asosida bo'ladi. Ular asosida ham qilamiz. Bu yil qanaqangi testlar tushishi kutilyapti? Abituriyentlar qanday testlarga tayyorgarlik ko'rishi kerak? Ana shular haqida ham siz bilan alohida 3 kunlik marafon o'tkazamiz. Albatta o'tkazib yubormang, chunki DTM'dagi eng so'nggi yangiliklardan birinchi bo'lib men xabardor bo'laman. Xo'p, azizlarim, demak, siz bilan biz mavzularimizni boshladik. Bugun unchalik katta kirish qilmaymiz. Chunki men kecha va'da qilganman, ertadan sirasi mavzuga o'tib ketamiz, ya'ni testlar tahliliga. Siz chiqarib olgan bo'lsangiz kerak, mana men chiqarib oldim. Mana shu tartibda o'zingizga chiqarib olgan bo'lishingiz kerakman. Mana shu tartibda o'zingizga chiqarib olgan bo'lsangiz kerak. Chiqarib olgan bo'lsangiz, qog'ozda ishlash albatta qulayroq. Men o'zim ham qog'ozda tahlil qilishga osonroq deb o'ylayman. Xo'p, endi azizlarim, yana ozgina marafon haqida gapirib o'tmoqchiman, chunki hozir bizada yana nima qilishadi, kiradiganlar bo'ladi. Ozgina mana hozir 10 kishi ko'ryapti bizni, balki bundan ham ko'pchilik, har doim shunaqa bo'ladi. Bu yerda kam ko'ringani bilan stream tugagandan keyin ko'ramiz, kamida 100ta 100tadan ko'p odam ko'rgan bo'ladi. Ko'pchilik yozishni eplay olmaydi, shuning uchun yozolmaydi. Xo'p, demak, marafonimizni qiziq tomoni siz har kuni sizga DTM testlaridan bitta original variant guruhga tashlanadi. Siz variantni 1 soat ichida yechib chiqasiz va yechgan javoblaringizni Erkin Boyeva savollar botiga jo'natasiz. Mana shunga jo'natasiz. Test bo'layotgan, tashlanayotgan, marafon bo'layotgan guruhimiz emas. Bu chat Erkin Boyeva guruhi. Demak, mana shu guruhda biz siz bilan faoliyat yurityapmiz. Chat Erkin Boyeva guruhiga test tashlayapmiz. Testlarni, javoblarni siz Erkin Boyeva savollar botiga jo'natasiz. Albatta 1 soat ichida jo'natishingiz kerak. Menimcha 1 soatda bemalol shuncha testni ko'rib chiqishga ulgurasiz. Biz kecha mana omadli bonuslarni e'lon qildik. Omadli bonuslarda siz jo'natgan javoblaringiz asosida
qo'lga kiritasiz. 10 mingdan 20 minggacha omadli bonuslarni qo'lga kiritishingiz mumkin. Xo'p, endi nima uchun kerak bu omadli bonuslar? 3 kundan keyin bizda marafonimiz yakuniga yetadi. Biz 1 iyuldan yangi guruh tashkil qilyapmiz. YouTube kanalimizda bo'ladigan DTM testlar tahlili guruhi tashkil qilyapmiz. Bu guruhimiz bir oyga mo'ljallangan, 1 iyuldan boshlanadi. Har hafta qaysidir yil testlarini ko'rib chiqamiz. Masalan, 1 hafta 2019 yil testlarini, 2 hafta 2018, 3 hafta 2017, 4 hafta 2016 yil testlarini ko'rib chiqamiz va oxirida 2020 yil testlaridan ham xabardor bo'lasiz. Bu qatnashayotganlarga biz bonus sifatida mustaqil o'qish uchun berilgan asarlarni, testlarni ham adabiyotdan taqdim etamiz. Bu kursimiz 200 minlik kurs, bir oyga har kuni dars bo'ladi. Hech qanaqa dam olishlarsiz, hattoki yakshanba kunlarsiz ham testlar tahlili bo'ladi. Agar qatnash istagida bo'lsangiz, bemalol bizga hozirdan o'z o'rningizni band qilib turishingiz mumkin. Endi mana hozir kimdir pulli bonuslarda qatnashib, bizning marafonimizda ishtirok etib, pulli bonuslarga ega bo'lib boryapti. Masalan, bugun kecha 20 ming qo'lga kiritgan, bugun yana kimdir 20 ming. Mana shunaqa qilib, agar 3 kun siz o'zingizga bonuslarni qo'lga kiritib borsangiz, 60 ming bonus qo'lga kiritgan bo'lasiz va o'sha 200 mingdan 60 mingini chiqarib tashlaymiz. Sizga bu kursimizda qatnashish atigi 140 mingga to'g'ri keladi. Shuning uchun ham marafonda faol ishtirok eting. Demak, darslarimiz xuddi mana shunday YouTube kanalida bo'lib o'tadi. Testlar tahlili istagan payt kiraverasiz. Chunki jonli efirga ham kirsangiz bo'ladi, jonli efirdan keyin ham kirishingiz mumkin bo'ladi. Istagan paytda kira olasiz, bir oy sizga bu darslarimiz ochiq holda turadi. Keyin biz yopib qo'yamiz avgustdan keyin. Ungacha ochiq turadi, istagan paytingizda qayta-qayta ko'rish imkoniga ega bo'lasiz. Xo'p, mana sizga men tushuncha berdim. Menimcha endi boshlasak bo'ladi. Hop. Bizda hozir chat ishlab turibdi azizlarim. Agar savollaringiz bo'lsa, chatga bemalol yozishingiz mumkin. Xo'p, bizga yozganlar bor ekan. Ravshan Mahmatov yozibdilar. 11 sinflar bilan 8-9 sinflar yangi nashrda. Albatta, yangi nashrda. Xo'p, Zarif Ahmed yozibdi. Assalomu alaykum ustozlar, va alaykum assalom. Ravshan Nigmatov mendagi 2018 edi. Yangi nashrni olsangiz yaxshi bo'ladi. Xo'p, bizga demak faqat Ravshan Nigmatov yozibdilar. Yangi nashri bormi? Ha, adabiyotdan savol javoblar to'plamining yangi nashri bor. Bu bizda 2020 yil nashri. Hozir ko'rsataman mana. So'raganingiz uchun ko'rsatyapman. Mana shu nashr bizda 2020 yil nashri. Yaqinda nashrdan chiqdi. Hamma kitoblarimizni yangi variantlari bor. Ya'ni 2019 yil kitob nashrlari asosida tayyorlangan 8 sinf ham, 9 sinf ham, 11 sinf ham mana shu kitobimizdan o'rin olgan. Xo'p, yaxshi davom etdik sizlar bilan. Demak, qo'lingizga testlaringizni oling, boshladik. Birinchi savolni o'qiyapman. Hammangizda testlar bor umid qilaman, shuning uchun savolni doskaga yozib o'tirmayman, faqat javoblarni yozaman. Keyin biz marafon tugagandan keyin 1 iyuldan keyingi testlar tahlilida qatnashsangiz, biz sizga oldindan
variantlarını taşıyınız, kağız variantlarını, aytilgan variantlarını işleyiniz, onda bitti derste bitti variant emas, ikide üçlenen variant tahlil kılamız. Çünkü bir haftada hamasını tahlil kılıp ölgürşimiz gerek. Hop, demek birinci savalını okuyakman. Birinci savalını okuyunuz, eslap kalayım, keyin matnını okuyunuz, yani gapını okuyunuz. Savol. Ushbu gapda tarkibidagi hamma morfemalari omonim xususiyatiga ega bo'lgan so'zlar qaysi gap bo'laklari vazifasida kelgan? Morfema deganda siz ham asosni, ham qo'shimchani tushunasiz. Demak, tarkibidagi har bir morfemasi, ya'ni asosi ham, qo'shimchalar ham omonim xususiyatiga ega bo'lgan so'zni toparkanmiz. Va mana shu so'z qanday sintaktik vazifada kelayotganini aniqlaymiz. Gapni o'qiyapman. Kissasida yarimta o'chirg'ichi qolgan ekan. Ushbu gapda o'chirg'ichi degan so'zga qaraymiz. O'ch bir g'ich i. O'chirg'ichi so'zini mana markalarga ajratdik. Asos qolganlar, qo'shimchalar, ya'ni ko'makchi markalar. Endi har bir morfema, ya'ni asos ham, qo'shimchalar ham omonim xususiyatiga ega. O'ch degan so'zni bilasiz. Masalan, ovozi o'chdi desak, masalan, ovozi o'chdi desak, masalan, bu yerda fe'l bo'lyapti. Shirinlikka o'ch desak, bu sifat. Demak, o'ch so'zi omonim xususiyatiga ega ekan. Hammasini bermayman, men ikkita berib ketaman. Endi qo'shimchaga qaraymiz. Ir qo'shimchasi ham omonim xususiyatiga ega. Gapir desak, fe'l yasayapti. Gap ir. Xo'p, siz ko'rmayaptimi? Aha, ko'rmayapti. Gapirda gap otdan ir fe'l yasayapti. Bu yerda aynan o'chir so'zida nisbat shakli, ya'ni orttirma nisbat shakli ta'sir ostida bajarilgan harakatni bildiradi. Demak, ir qo'shimchasi omonim xususiyatiga ega ekan. G'ichga qaraymiz. G'ich qo'shimchasi ham omonim xususiyatiga ega. Agar biz g'ich bizada ot yasovchi bor, g'ich sifat yasovchi bor. Bu yerda o'chirg'ich so'zida sifat ot yasayapti. O'chirg'ich. Nima? Ot yasagan. Qopong'ich desak, masalan. Bu yerda sifat yasayapti. I qo'shimchasi ham omonim xususiyatiga ega. Bu yerda egalik shakli bo'lyapti. Men sana kitobni desangiz ham egalik shakli bo'ladi. Boyimoq fe'lida masalan fe'l yasovchi bo'ladi. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, har bir morfema omonim xususiyatiga ega. Endi shu morfemani sintaktik vazifasini, shu so'zni sintaktik vazifasini ko'ramiz. Bu yerda o'chirg'ichi so'zi ega vazifasida kelyapti. Kissasida yarimta o'chirg'ichi qolgan ekan. Qolgan ekan kesim, nima qolgan ekan? O'chirg'ichi ega. Demak, D javobni olamiz. Xo'p, keyingi testga o'taman. Sizga doska ko'rinyapti. Agar ko'rmoqchi bo'lsangiz, qaytadan sekinlashtirib ko'rasiz. O'zim ham sekin tahlil qilaman, baribir shunday ham qaytalab, qaytadan ko'rish imkoniyati bo'ladi sizda. Davom etamiz. Ikkinchi savol. Berilgan maqollardan qaysi biri qo'shma gap emas? S ni olamiz ekan, qo'shma gap emas-ku. S variant. Aytilgan so'z otilgan o'q. Bu yerda o'q kesim so'z ega. Bu yerda tire ega va kesim orasida qo'yilgan. Demak, shu javobni olamiz. Qo'shma gap emas, bu sodda gap bo'ladi. Chunki bitta ega, bitta kesim mavjud.
Üçüncü savol. Yasalış asası bir xil söz turkumiga mansub bo'lmagan yasama sözlerini aniqlang. Demek biz yasalış asası başka turkum, yasama söz, yasalma başka turkum bo'lgan sözlerini ko'rib chiqamiz ekan. Siz bilasiz yasalış asası nimaligini. Yasalış asası bu yasama sözünün yasalış uchun asos bo'ladigan qismdir. Agar sözde birdan ortiq söz yasovchi bo'lsa, siz eng oxirgi yasovchi qo'shimchani yasovchi vositaga olasiz. Qolganini yasalış asosiga olasiz. Endi men bu yerda sizga faqat shu nimaga xususiyatga ega bo'lgan aytaman, men ikkitasini ko'rsatib ketaman. Masalan, mana birinchidan beribdi, elchilik berganman. Elchilik. Elchilik so'zini el so'zi yasalish asosi. Çilik yasalışı vasitası. En turkumiga qaraymiz. El, ot. Elchilik ham ot. Demek elchilik yasama sözü yasalış asası ham otdan yasalgan. Şunun için biz bunu olmayız. Dikkat edeyim ama bunu olmayız. Hop, ikincisi çayka veriliyor. İkincisi çayka sözü bu yasalma gel. Çünkü ka bir yerde fiilini lügavi şekilde sözcüsü. İş hareketli küçülüğü ve devamlılığı bitirir. Demek bunu olmayız. Hop, üçüncüsü zargarlık sözü iken. Zargarlik. Zargarlik ot, yasama ot. Yasalış asası zargar, bu ham ot. Lik yasuvchi vosita. Buni ham olmaymiz. Nega? Chunki yasovchi yasama so'zi ham ot, yasalish asosi ham ot. Bizda yasalish asosi har xil turkum bo'lishi kerak. Yasalish asosi boshqa turkum, yasalma boshqa turkum bo'lganini so'rayapti. Demak, 1 2 3 ni olmaymiz. Ko'rib oldingiz? Hop, to'rtinchisi bizda unumdor. Unumdor so'zi sifat qanday? Unum ot yasalish asosi. Filus dot ketyapman mana bu yasovchi vosita. Demek mana shu javobni olamiz. Buni olamiz ekan sababi yasama so'z boshqa turkum, yasalish asosi boshqa turkum. Beshinchisi uquvsizlik. Uquvsizlik nima? Ot. Uquvsiz. Sıfat qanday? Bu yasalış asası. Filus lik qo'shilib yasalgan. Xo'p, demak, e'tibor beramiz, buni ham olamiz ekan. Yasama so'z boshqa turkum, yasalış asası boshqa turkum. Demak, to'g'ri javob bizda B javob. 4 va 5. To'rtinchi savol. Ahmoq kishining tili o'ziga dushman.
Ko'p kishilarning qoni tili tufayli to'kildi. Ko'p so'zlaganlar ichida o'kingan ko'pdir. Tilini tiyganlar orasida o'kingan bormi? Tilni tish haqidagi mazkur o'git muallifini aniqlang. D javob Ahmad Yugnakiy. 5-chi savol. Qaysi javobda keltirilgan gapda har xil so'z turkumlar bilan ifodalangan ravish holi uchgan. Demek siz bilan turkumi har xil bo'lgan ravish holi uchib kelgan gapni olamiz. Bu bizda B javob ekan. U hayajon bilan qanday bu yerda hayajon ot, ko'makchilik ot bo'lyapti. Hayajon bilan tez-tez qanday ravish turkumiga kiradi bu? Boğulup boğulup ravşdaş yani fil sözler edin. Siz bilas üç bo'laklar bu bir xil so'roqqa javob bo'ladigan bir xil gap bo'lak bo'ladigan so'zlar. Bu yerda ravish holi fe'lga bog'lanib qanday qaytarizda so'roqqa javob bo'ladi. Mana qarang, u qanday so'zlar edi? Hayajon bilan tez-tez bo'g'ilib so'zlar edi. Demak, ravish hollari uyushib keladi ushbu gapimizda. Va e'tibor bering, turkumi har xil. Mana ko'makchilik ot, ravish, ravishdosh bilan ifodalangan ravish hollar uyushyapti. Demak, shu javobni olamiz. 6-chi savol. Şiir Çin güzellik singlisi iken şiiri muallifi kim? B cevap Maqsud Shayxzoda. 7-chi savol. Qaysi qatorda qo'shma gapning ikinci qismida keladigan vazifadosh bog'lovchilar qo'llangan? Demak, biz siz bilan hozir qo'shma gapning ikinci qismida keladigan vazifadosh bog'lovchilarni ko'rishimiz kerak ekan. Bu yerda to'g'ri javob D bo'ladi. Balki. Balki bilasiz, modal so'z vazifadosh bog'lovchi bo'lib ham keladi. Vazifadosh bog'lovchi bo'lib kelganda ikkinchi gapning ikkinchi qismida keladi. 8-chi savol. Ushbu gapdagi tegigi chizilgan so'zda ma'no ko'chishining qaysi turi mavjud? Tumarlik qo'ynida jimgina mudragan tonglar, ilk sovuq og'ushida junchikkan ser yulduz oqshomlar boshlandi. Bu yerda mudragan so'zini tegi chizilgan. Mudragan tonglar. Mudramoq bu fe'l turkumiga xos. Eslab qoling, fe'llar agar ko'chma ma'noda qo'llansa, ular metafora asosida ma'no ko'chishiga uchraydi. Demak, to'g'ri javob D javob metafora. 9-chi savol. Qaysi gapdagi so'zlar tarkibida ismlarning va fe'llarning munosabat shakllari o'zaro omonimligini namoyon qilgan? Demak, biz hozir ko'radigan gapimizda ismlarning munosabat shakli bilan fe'lning munosabat shakli omonim bo'lib keladigan bo'lishi kerak. A javobni olamiz. Yodlagan she'rimni dadamga aytib berdim. Yodlagan she'rimni dadamga aytib berdim. Bu yerda bizga kerak bo'lgan so'zlar dadam hamda berdim so'zlari. Qarang, bu yerda nima qo'shimchasi omonimlik hosil qilgan? Dadam bu egalik shakli. Egalik bo'lsa, biz buni
isimlerle münasebet şeklimiz. İsimli münasebet şekli. Verdim deme bu şahsın şekli. Bu bacarıcının iş hareketini için şahs tamamen bacarıcılığını bildiriyordu. Bu şunun için fiillerin münasebet şekli bulunur. Şimdi İslam Ali isimlerinin münasebet şekli İsimlerin münasebet şekliğe egelik, kilişik, kesimlikler. Fiillerin münasebet şekliğe zaman, mail, şahsan kaydımın şahsan. Bana egelik şekli. Demek ki bu gelpimizde isimlerin münasebet şekliğine fiillerin münasebet şekli uzara amonimlik hasıl kılgen. Kengisi gibiyiz. 10. savol. Quyida berilgan gapdagi sifat turkumiga oid yasama so'zlar sonini aniqlang. Birinchi gapni o'qiyman. Auditoriyaga tik qomatli, xushbichim, o'ziga yarashgan kostyum shim, ustidan yupqa qavilgan beqasam to'n kiygan, oyog'ida zamonaviy tufli, bo'ynida chiroyli galstugi, ko'zida tilla gardishli ko'zoynagi bor, kalta mo'ylov qo'ygan, moshrang do'ppili kishi viqor bilan kirib keldi. Hop, yasama sifatlar ko'ramiz. Demak, birinchisi qomatli. Qomat plus li bilan yozilgan. Ikkinchisi xushbichim. Xushbichim bu qo'shma so'z. İkide asasdan ibaret. Üçüncü, zamanavi. Dördüncüsü, gardişli. Li koşuncası, bu ne sergi? Beşincisi, çırali. Altıncısı, moşireng. Moşireng bu koşma söz. Bu ham yasama sıfatı sağlanmadı. Yedincisi, doppili. Lil koşumcası bu ne sağlayın. Demek ki bu gapta, yedide yasama sıfat var. İkidesi koşma sıfat, kompozisyon sürümüne sağlayan, kogerleri, sodda yasama sifatlar so'z yasovchi qo'shimchalar orqali yasalgan. Demak, to'g'ri javob A javob bo'ladi. 11-chi savol, qaysi javobda keltirilgan barcha so'zlar to'g'ri yozilgan? D javobni olamiz. Hasad yumshoq h bilan yoziladi. Muhtoj yumshoq h bilan yoziladi. Hangoma yumshoq bilan yoziladi. Mana shu to'g'ri javob. 12-chi savol, qaysi javobda vazifadosh biriktiruv bog'lovchilari keltirilgan? C javobini olamiz. U, yu, da, bilan. Bular vazifadosh biriktiruv bog'lovchilari hisoblanadi. Xo'p, keyingi savolimiz 13-chi savol. Qaysi javobda faqat holat ravishlari berilgan? Demak, faqat holat ravishlarini ko'rib chiqamiz sizda. Sirini olamiz ekan. Asta, birin-ketin. Yo'q. B javobni olar ekanmiz. Asta, birin ketim, birdan, yayo, jim, bittalab.
Başkalarını olmadık ne maçın? Mesela A cevapta lapayın lap diyen söz var. Lapayın lapta labilus bengi acriyim. Bu ravştaş. Biz bitte lapını aldık. Çünkü bitte lap bana murakke poşunca ravş yazılacak. Bitte lap diyen fiil yok da. Mesela A cevapta lapayın lap bu genç A cevabını olmadık. S cevap diyen yana lapayın lap borakken olmayız. D cevapta indi borakken. İndi kaçan bu payt ravşı. Demek doğru cevap B cevap bu yaptı. Oku yapman. Asta birin kitin, birden, yayu, cin, bittala degan cevaplar aldık. Hop, 14-ci savol. Berilgan baytdagi tanosib san'ati asosida yana qaysi san'at vujudga kelgan? O'qiyapman. Guli ruxsoringa qarshi ko'zimdan qonli oqar suv, habibim, fasli guldur bu. Oqar suvlar bulanmasmi? Endi she'rning ma'nosiga e'tibor beramiz. Bu yerda aytayaptiki, guli ruxsoring, ya'ni gulga o'xshagan ruxsor degani yuzdiga. Gülge okşagen yüzüğünün karşısı da gözümden konli su o kadar. Habibim, fasli güldür bu. Bu fasli güldür. Yani ama gül bu kızıl renkte biraz. Gülü ruhsar, yarın yüzüğün kızıl eken. Keyin gözümden konli okar su. Ya'ni qonli suv ham bilasiz qizil rangda bo'ladi. Yerda ranglar orasida bo'lyapti. Endi fasli guldur. Demak, qonli oqar suv fasli guldur bu. Oqar suvlar bo'lanmasmi? Ikkinchi misrani o'qiyapman. Ma'nosini beryapman sizga. Bahorda soylar loyqalanib oqishiga o'xshatilyapti bu yerda. Demak, yorni qarshisida oshiqning ko'zidan qonli yosh oqishi bahorda soylarni suvini loyqalanib oqishiga o'xshatilyapti. Tashbih san'ati deymiz. Chunki siz bilasiz, bahorda suvlar soylarni suvlari loyqalanib oqadi, ya'ni juda ham ko'p oqadi. Xuddi shu narsa yorni qarshisida turgan oshiqni ko'zlaridagi qonli yoshni oqishiga o'xshatilyapti. Qonli ko'z yoshi bu tiniq bo'lmaydi, bilasiz. Loyqalangan holatda, ya'ni qizil rangda bo'lyapti. Demak, bu yerda tanosib san'atidan tashqari tashbih san'ati mavjud. D javobni olamiz. 15-ci savol. Agar ko'chirma gap o'zlashtirma gapga aylantirilsa, muallif gapining egasi o'zlashtirma gapda qanday sintaktik vazifa bajaradi? Xo'p, endi oddiy misol beraman. Masalan, o'qituvchimiz dedi. Hayot qisqa. Endi men oson bo'lish uchun sizga qisqa gap berdim. Bu yerda muallif gapi o'qituvchimiz dedi, muallif gapi. Hayot qisqa, ko'chirma gap. Endi qarang, tushuntirib ketay sizga. Ko'chirma gap deb biz o'zgalarning gapini aytamiz. O'zgalarning gapi, ya'ni o'qituvchining gapini hayot qisqa, bu ko'chirma gap. Muallif gapi bu so'zlovchining gapi. Endi bizdan so'rayapti. Endi shuni ko'chirma gapga aylantiraylik. Mana bu muallif gapini egasi o'qituvchimiz deydi kesin. Endi shuni o'zlashtirma gapga aylantiramiz. O'qituvchimiz hayotning
çıkarligini aytdi. Xo'p, endi e'tibor beramiz. Bu yerda o'qituvchimiz ega aytdi kesin. Yana qayta tushuntiraman sizga. Ko'chirma gap bu o'zgalarning aynan keltirilgan gapi. Har doim ikkita gap shaklida bo'ladi. Muallif gapi shaklida va ko'chirma gap shaklida. Ikkinchi gapimiz o'zlashtirma gap. O'zlashtirma gap esa o'zgalarni mazmuni saqlanib, shakli o'zgartirilgan gapi. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, mazmun saqlandi, lekin shakli o'zgartirildi. Endi shakli o'zgartirilgan paytida bu qo'shma gap edi, ko'chirma gapimiz. Ko'chirma gapli qo'shma gap deyiladi, bilasiz, bu qo'shma gap, bu sodda gap. O'zlashtirma gap sodda gap shakliga o'tyapti. Endi bizda muallif gapini egasi qanday sintaktikasiga keladi deyapti. E'tibor bering, muallif gapining egasi o'zlashtirma gapda ham ega vazifasida keladi. Demak, to'g'ri javob B javob bo'ladi. Menimcha tushundingiz. Xo'p, davom etamiz. 16-savol. Ushbu gapda boshqaruv munosabatli so'z birikmalari necha o'rinda qatnashgan? Gapni o'qiyapman. Men yam-yashil o'tloqlarda dumalagan, chang ko'chalarda o'ynagan damlarimni unuta olmay qiynalaman. Boshqaruvli birikma, siz bilasiz, kelishiklar qatnashadi. Mana bu kelishiklar qatnashadi. Ni, ga, da, dan kelishiklar qatnashadi. Demak, mana shular qatnashgan birikmalarni olamiz. Birinchi birikma o'tloqlarda dumalagan. O'tloqlarda dumalagan. Daga qaysi? Kelishikda qatnashgan uchun boshqaruv deymiz. Ikkinchisi ko'chalarda o'ynagan. Da qatnashi. Uchinchisi. Damlarimni unuta olmayman. Qarang osonligini. Bu yerda biz kelishiklar qatnashganini unuta olmay. Kelishiklar qatnashganini oldik. Bular bizda boshqaruvli so'z birikmasi deb bo'ladi. Demak, ushbu gapda 3 ta boshqaruvli so'z birikmasi bor. A javobini olamiz. Keyingi savolga o'tdim. 17-savol. Xalq dostonlaridagi qaysi qahramonga nisbatan zo'rlik nomiga boshida tilla jig'asi bor, ostida suvoriga minib yuradigan saman yurg'asi bor degan ta'rif qo'llangan? A javob Ko'kandosh. 18. Qaysi javobda yozma nutq uslubiga xos bo'lgan fe'lning hozirgi zamon qo'shimchalari berilgan? S'ni olamiz. Moqda yotir qo'shimchalar. Hozirgi zamon fe'lini ustubiy xoslangan qo'shimchalari. C javob. 19. Qaysi gap imlosida fonetik o'zgarishlarning ikki turi yuz bergan? Demak, ikkita turi yo tovush tushishi, tovush ortishi, tovush almashishidan ikkitasi bo'lganini qarab chiqamiz. Bu bizda B javob ekan. B javobda gapni o'qiyapman. Shunaqa bolam, odam yig'lab-yig'lab marza olsa, kulib-kulib sug'orar ekan. Bu yerda shunaqa so'zi bor ekan. Shunaqa so'zida tovush ortgan. Shu plus aqam bo'lgan. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, ni o'qiyapti. Yig'lab so'zi bor ekan. Yig'lab so'zida yig'i asosi la qo'shimchasi qo'shilgandan keyin
Mana bu birinci şubhadır. Demek etibar veremiz, üç bu gapımızda politik uzlaşan ikide turu tovuş artışı ve tovuş düşüşü kuzatılgı. İkide turu. 20-ci savol. Qaysi javobda ko'rsatilgan so'zlarning paronimi har xil so'z turkumi doirasida omonim xususiyatini namoyon qiladi? Endi siz eshitgansiz, paronimlik deganda bitta tovushga farq qiladi va ana shu tovushlar ma'no farqlashi kerak bo'lganidan qarab chiqamiz. Bitta ikkitasini ko'ramiz, mana birni ko'raylik, masalan, tus berilibdi. Tus ot. Masalan, tusi o'zgardi, tus rang degani. Tusi o'zgardi, rangi o'zgardi ot. Buni paronimi tus bo'ladi. Tus bu bizda ot ham bor, tusni keyin fe'li ham bor. Xo'p. Endi ikkinchisini ko'ramiz mana. Davom. Davom. Davom degan so'z bor bizda. Tovon degan so'z bor. Davom. Pirval degan emas, ot. Tovon desek, bu ham ot. Turkumiga qarab ketaylik. Xo'p. Keyingi so'zimiz shoh aka. Shoh ot, podshoh shoh, daraxtni shohi bu ham ot. To'rtinchisi bod. Bod bu kasallik, ot. Bod reumatizm kasallik. Bod, ot so'zini bilasiz, bu ravish bo'lishi ham mumkin. Bod yana. Keyin bot fe'l. Demak, ham ravish ham fe'l bor. Turkumlarga e'tibor bering. Xo'p, 5-inchisi os. Os bu fe'l, osmoq fe'li. Paronimi oz bo'ladi. Oz bu fe'l ham bo'ladi. Keyin ravish ham bo'ladi. Ravish oz kam degan ma'no. Qurut bor ekan. Qurut fe'l, masalan, kiyimni qurut. Qurut paronimi qurut yeydigan ot. Xo'p, endi paronimi har xil turkumda bo'ladiganlar qarab chiqamiz. Bu tus, bot, os, qurt. Demek 1, 3, 1, 4, 5, 6. To'g'risini aytsam, bunaqa javob yo'q ekan misalda. Yani test markazida ham xatoliklar uchrab turadi. Shuning uchun to'g'ri javob sifatida bu yerda qaysini olsak bo'larkan. Aha, demek bizga olishimiz mumkin ekan. B javobni olishimiz mumkin ekan. Xo'p, 21-ga o'tdim endi. Yigirma birinchi savolga o'tdim. Berilgan gapda ishtirok etgan sodda yasama so'zlar qaysi turkumlarga oid? Sodda yasama so'z deganda siz bilasiz, so'z yasovchi qo'shimcha orqali yasalgan so'zlar tushuniladi. Gapni o'qiyapman. Jozibador qo'shiqlar el-elatlarni birlashtiradi. Ularni tinch, osoyishta yashashga, vatanni har jihatdan yuksaltirishga va uni himoya qilishga da'vat etadi. Yozib chiqamiz. Jozibador bor ekan. Jozibador. Qanday sifat yasama so'zi?
millat bor ekan otga kiradi. Birlashtiradi bor ekan birlash. Nima qil? Fil. Tinch bor ekan qanday sifat? Yashash bor ekan yasha fil mamli yoshdan yasa. Hop demak e'tibor bergan bo'lsangiz yasama so'zlar sifat ot fe'lga mansub ekan. Demak to'g'ri javob A javob ot sifat fe'l. 22. 22. savol. 22. savol ancha uzun. E'tibor beramiz. O'qiyapman. Ushbu she'riy parcha haqidagi to'g'ri hukmlarni toping. Parchani o'qiyapman. Agar shu munojot rost bo'lsa agar. Agar aldamasa shu sovuq simlar. Gar shu eshitganim bo'lmasa ro'yo. Sen beshik emassan, dorsan tabiat. Sen ona emassan, jallodsan dunyo. Mana she'rni o'qib berdim. Endi hukmlarni o'qiyman. Birinchi hukm. Tarkibida gap bo'laklar bilan grammatik aloqaga kirishmaydigan bo'laklar mavjud. Bu fikr to'g'ri, chunki haqiqatan ham ushbu she'riy parchada gap bo'laklar bilan grammatik aloqaga kirishmaydigan bo'lak mavjud ekan. Gap bo'laklar bilan aloqaga kirishmaydigan bo'lakka undalma va kiritma kiradi. Bu yerda undalma bor ekan. 3ta undalma bor mana qarang. Sen beshik emassan, dorsan tabiat. Tabiat bor ekan. Sen ona emassan, jallodsan dunyo. Dunyo bor ekan. Demak, tabiat dunyo bu undalma ekan bizda. Undalma boshqa gap bo'laklar bilan aloqaga kirmaydigan bo'lak hisoblanadi. Demak, birinchi hukm to'g'ri olamiz. Oldik. İkinci fikrini okuyapman. Barcha kesimler ot kesimge mansub. Bu no doğru. Çünkü bu yerde fil kesimler ham var. Mesela agar aldamasa şu sovuq kısımlar aldamasa bu bizde fil kesim bo'lar. Demek ikinci fikir no doğru iken. Üçüncüsini okuyapman. Tarkibida otlashgan söz bilan ifodalangan ega qatnashgan. Bu fikir to'g'ri ekan, ma bu gapni o'qiymiz mana. Gar shu eshitganim bo'lmasa ro'yo. Gar shu eshitganim ro'yo bo'lmasa. Endi men gapni to'g'ri o'qiyapman, gap bo'laklarini. Ro'yo bo'lmasa kesim. Nima ro'yo bo'lmasa eshitganim. Eshitganim ega, eshitganim, eshitgan so'zlarim, otlashgan sifatdosh ega vasfasida kelyapti. Demak, uchinchi fikrni ham olamiz. To'rtinchi fikrni o'qiyapman. Uch o'rinda nomustaqil kesim ishtirok etgan. Bu fikr ham to'g'ri ekan. Nomustaqil kesim bilasiz, sa bilan bo'ladi. Mana bu birinchi nomustaqil kesim. Demak, to'rtinchi fikrdagilar o'qiyapmiz. Uchta nomustaqil kesim bor ekan. Birinchisi jost bo'lsa, sa bilan kelyapti. Ikkinchisi ro'yo bo'lmasa, mana sa bilan kelyapti. Uchinchisi aldamasa. Mana sa bilan kelyapti. Demak, to'g'ri fikrlar 1, 3, 4. S javobni olamiz. Davom etaman, keyingi savolga o'tyapmiz. 23. Bo'l, muncha ko'p kabi satirik she'rlar muallifi kim? S javob Zavqiy. 24. Ushbu gapda nechta tobe bog'lanish mavjud?
gapni o'qiyapman. Sohibqiron ayol qadriga, go'zalligiga samimiy muhabbat bilan qaragan. Sohibqiron ayol qadriga go'zalligiga samimiy muhabbat bilan qaragan. Birinchi gapni kesimini topamiz. Qaragan kesim kim qaragan? Sohibqiron ega. Endi qarang, tabiiy bog'lanishlar sonini so'rayapti bizdan. Tabiiy bog'lanish deganda biz ham ega va kesimni tabiiy bog'lanishni olamiz hamda boshqa gap bo'laklar, ya'ni so'z birikmalarini tabiiy bog'lanishni olamiz. Demak, birinchisi bizda sohibqiron qaraganini olamiz. Sohibqiron qaragan tabiiy bog'lanish. Bu ega kesim munosabati. Bu ham tabiiy bog'lanish. Chunki ega kesimga nisbatan tabiiy hisoblanadi. Ikkinchisi, kesimni yonidan so'roq berib ketamiz. Qanday qaragan? Muhabbat bilan qaragan. Qanday muhabbat? Samimiy muhabbat. Nimaga qaragan? Go'zalligiga qaragan. Yana nimaga qaragan? Qadriga qaragan. Kimning qadriga? Ayol qadriga. Yana kimning go'zalligiga? Ayol go'zalligiga. Demak, azizlarim, ushbu gapda 7-ta tabiiy bog'lanish bor. Bittasi ega va kesimning tabiiy bog'lanishi, qolganlari so'z birikmasining tabiiy bog'lanishi. Demak, eslab qolamiz, tabiiy bog'lanishlar sonini so'raganda ham ega va kesimni olasiz, ham so'z birikmalarini olasiz. Demak, to'g'ri javob 7-ta bu bizda A javobda bor ekan. Keyingisiga o'taman. 25-chi savol. Berilgan gap qaysi gapda qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq uslubiy xatolikka yo'l qo'yilgan? C javobda ekan. Eshiting, qayerda xato borligini aytaman. Bu jarayonda ularning ayrimlari ona tilingizga qaysi bir jihatlari bilan yaqin? Shu bilan birga nimasi bilandir farqli ekanligi, ayrimlarning esa tamomila boshqa ona tilingizga o'xshamasligining guvohi bo'lasiz. Bu yerda o'xshamasligining guvohi bo'lasiz emas, o'xshamasligiga guvoh bo'lasiz bo'lish kerak. 26-chi savol. Qaysi qatorda ikki xil usul bilan hosil qilingan yasama fe'llar ishtirok etgan? İki xil usul deganda biz affiksatsiya va kompozitsiya usulini tushunamiz. Affiksatsiya usuli bu so'z yasovchi qo'shimchalar orqali yasalish, kompozitsiya usuli bu so'zlarni qo'shib yasash, ya'ni qo'shma fe'l hosil qilish. A'ni o'qiyapman, to'g'ri javob. Devor uzra yuksalgan daraxtlarning tepasida yirik-yirik och qovoqlar quyoshning so'nggi shu'lalari bilan oltinlanardi. Bu yo'q quyoshga tabassum qilardi. Demak, oltinlanardi bor ekan. Oltinlan. Yasama fe'l.
qo'shimcha qo'sh orqali yasalyapti. Bu bizda affiksatsiya usuli. Tabassum qilishar bor ekan. Shu gapimiz o'zida tabassum qil. Bu ham yasama fe'l. Bu kompozitsiya usulü bilan yasalgan. Demak, ushbu gapimizda ikki xil usul bilan yasalgan yasama fe'l mavjud. 26-ni o'qidik, 27-ni o'qiyapman. Ogahiy quyidagi qaysi g'azalda tog'lardan mayin oqib kelayotgan suvni noz bilan suzilib borayotgan go'zalga o'xshatardi. C javob Bahor she'rida. 28. Quyidagi parcha Zarbul Masaldagi qaysi qahramon haqida? Yaxshi ko'rgan to'ppisini tez oqar suvga oqizib tur. Necha jahd bilan ololmay, nochor mahrum bo'lib aytur erdikin, yo'qolg'oni xo'p bo'ldi, boshimga tor kelur edi. To'g'ri javob C javob Eshon kalla. 29. Qaysi gap imlosida 6 o'rinda fonetik o'zgarish ro'y bergan? 6 o'rinda ya'ni 6 ta joyda fonetik o'zgarish bo'lgan so'zlarni ko'rib chiqamiz. Shunday so'z qatnashgan gapni olishimiz kerak ekan. Bu A javob ekan. Shunday bo'lmog'iga asos bor edi. Chunki ular bir ko'chada yashab, o'sib ulg'aygan edilar. Bunisining asrori unisiga 5 qo'lday aniq edi. Demek birincisi şunday şu plus day bana fonetik özgeliş tovuş yaptı. İkincisi bolmağı bol mok İ. Mana tovush almashyapti. Uchinchi yashab. Yasha. Yosh minus A. Tovush almashyapti. Fonetik o'zgarish. To'rtinchisi ulg'aygan. Ulg'ay. Ulug' so'ziga ay qo'shimchasi qo'shilganda u tushgan fonetik o'zgarish. Beshinchisi bunisi bu i si mana tovush olgan. Oltinchisi unisi u i si mana n tovush otgan. Demak, ushbu gapimizda 6 o'rinda fonetik o'zgarish ro'y bergan so'zlar mavjud. Mana bu so'zlarni yozib qo'ydim. Chingisi 20 30-chi savol. Chingiz Aytmatovning Kassandra tamg'asi asari bilan bir xil janrda bitilgan asarni aniqlang. Kassandra tamg'asi bu roman janriga mansub. Demak, ushbu berilgan variantlar orasida A ni olamiz, Tog'lar gullaganda asari roman janriga mansub. 31. Hamul erdiki, maftun bo'lmish erdi. Ko'rib ko'zguda majnun bo'lmish erdi. Biroq kim aks ko'rgach xushi ketsa, o'zin ko'rgach ne tong jon tarkin etsa. Yuqoridagi misralar Navoiyning qaysi dostonidan olingan? C javob Farhod va Shirin dostonidan. Chunki bu yerda Farhodni Shirinni ko'rgandan keyin hushidan ketishi haqida fikr ketyapti. Siz bilasiz, Farhod sirli tilsimni ochib oynadan ko'rganda ham uni ya'ni aksini ko'rganda ham hushidan ketgan edi. Haqiqiy o'zini ko'rganda esa hushidan ketib xuddiki jon tark qilganday bo'ladi. 32-chi savol. Qaysi yozuvchi Hijron taxallusi bilan she'rlar bitgan? C javob Abdulla Avloniy. 33. Qaysi gapdagi lar qo'shimchasini olgan so'zlar faqat ikkinchi darajali bo'laklar vazifasini bajargan? A javobni olamiz ekan. Tunlar qulog'imga
Tüller kulağınge çelinen ilaz ilaz tülporlar işnası tülporlar bu da ne çıkıyor ya? Tülporlar ne? İşnası buladı. İşnası. Otlarının burası. Kasçıda yazgen koşulacağımız düşük olma. Şimdi karıyla koşulacağız. O gen sözler kuramız. Tülla, kaçon. Kaçon. Payet halı bu geliyordu. Payet halı ikinci dereceli bulak. Tülporlar kişnaşı nin bu gen için bu karatkış anıklıcı. Otlar nin gürrası nin bu gen için karatkış anıklıcı. Demek uş bu gelbimizde lar koşumcasın olgen barca sözler ikinci dereceli bulak basifasını bacarıyor. Hop, davom etamiz siz bilan. 34-savol. Ol deya bir egam osmonga uchsa ruhlarim. Bir ajib moviy diyor bo'ynini quchsa ruhlarim. Ko'k mening ko'ksim bo'lar, yulduzlar anduhlarim. Gul o'pib, gul yopinib, har dalda mozorim qolur. Men ketarman bir kuni, navolarim zorim qolur degan satrlar bitib, o'z muxlislari qalbida qolgan shoir kim? A javob Muhammad Yusuf. 35-ci savol. Quyidagi misralardagi ot turkumiga oid yasama so'zlar sonini aniqlang. Gapni o'qiyman. Aqldan g'amginlik, shodlik, o'ktamlik, aqldan borlik u, yo'qlik u, kamlik. Bu yerda yasama so'zlar soni 6 ta. A javobni olamiz. G'amginlik, shodlik, o'ktamlik, borlik, yo'qlik, kamlik. 36-ci savol. Furqatning qaysi g'azalida Yusuf alayhissalom nomi tilga olinib, tanbih san'ati qo'llanilgan? A javobni olamiz. Nozik radifli she'rda. Demak, azizlarim, mana siz bilan biz hozir DTM testlarini tahlil qilib chiqdik. Xo'p, menga yozganlar bor, menimcha. Dilshod Abdullayev yozibdilar. Assalomu alaykum ustoz, mening Mahmud derslerimiz için de faydalı oluyor. Allah siz bilen, sizler nasip olsun. Sağ olayın. Hop demek ki ziyadırla kırptılar. Aha. Nasibe kırptılar. Firuze. Aha. Assalamu aleyküm. 8-9 sınıflar savaşı. Var. Bu administratörümüz. Hop demek ki azizlerim, bana siz bilen 2017 yıllarda test tahlilini kurduk. Ertege sizge bizde acayip yengelik var. 2019 yılını hakikaten orijinal variantından sizge taşlayımız. Testini marafonumuzge. Düşken variant bu sabah. Namadı tamam 2019 test markası çıkarken variantımız. O şekilde resimde olup çıkarlar var. Şundan sizge taşlayımız var. Hiç korasılar. Demek ki bizden uzaklaşmayın. Bizde ertaga 2019 yil DTM savollari bo'yicha marafon testlari bo'lib o'tadi. Demak azizlarim, siz har kuni kuzatib boring, soat 10 da biz chat Erkaboyeva guruhiga tashlayapmiz va uni siz yechasiz, 1 soat vaqt beriladi. Ya'ni 11:05 gacha biz javoblaringizni Erkaboyeva savollar botda qabul qilamiz. Kechki soat 20:00 da balki ozgina kechikishimiz ham mumkin chunki biz hozir qo'lda tekshirib chiqyapmiz. Maslaga aytib saytda tekshirsak ko'pchilik saytga kirmayapti, kirishni bilmayapti. Shuning uchun ham oddiy qo'lda o'tkazyapmiz. Bu juda ham ko'p vaqtni oladi, oson emas. Ikkita farzandim menga yordam berishyapti. Demek azizlerim, ertaga ham marafonimizda ishtirok eting, bonuslarga ega bo'ling. Bizda pulli bonuslar bor bilasiz, 10 mingdan 20 minggacha.
Pulli bonuslar sizga nimaga ishlaydi? Yana ozgina qo'shimcha ma'lumot berib o'taman. Pulli bonuslarni siz jamg'arib borasiz. Pulli bonuslar sizga 1 iyuldan boshlanadi ekan. DTM testlari tahlili pulli kursimizga bonus sifatida yig'ilyapti. Agar siz 3 kun davomida ham faol qatnashsangiz 60 ming yoki 30 ming, 10 mingdan yig'ib borsangiz. Endi har xil summa bo'lishi mumkin. Mana kecha bizda 12 kishi pulli bonuslarni qo'lga kiritgan. Bugun ham pulli bonuslarni qo'lga kiritganlar bor. Ana shu testlar tahlili boshlanadigan guruhimizga chegirma asosida siz qabul qilinasiz. Demak, siz bizni marafonimizda ishtirok etib ikkita imkoniyatni qo'lga kiritasiz. Birinchidan, o'z bilimingizni sinab ko'rasiz. Ma'lumotda siz testlar tahlilini ko'rdi, kodda o'sishga olib keladi. Siz ham bunday guruhimizda albatta ishtirok eting. Chunki DTM testlarini yechgan insongina, yechgan abituriyentgina, yana chiroyli tahlillar bilan o'rgangan abituriyentgina bemalol testlarni yecha oladi. Endi hozir biz 1 soatdan qilyapmiz marafonni. U yoqda testlar tahlili har kuni 2 soatdan bo'ladi. Siz bilan 30 kun davomida 1 iyuldan boshlab 1 avgustgacha 30 kun davomida har kuni 2 soatdan DTM testlari tahlilini qilib chiqamiz. Boya aytganimdek 4 yilligini ko'rib chiqamiz. Ya'ni 2016, 2017, 2018, 2019 yillar tahlilini ko'rib chiqamiz. Oxirida bonus sifatida 3 kun 2020 yilda tushishi mumkin bo'lgan testlar bilan ham ishlab chiqamiz. Demak, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlarni hammangizni yaxshi ko'raman. Sizlar bilan yana uchrashish nasib etganidan xursandman.